Assalomu alaykum. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Kelayapti bahor yashnab, pok niyatda qadam tashlab, yotavermayin yon boshlab, tomorqangda ishla inam, yurmagin puch xayol surib, ko'zingni och qara turib, ol ketmonni javlon urib, tomorqangda ishla inam. To'rt muchang shukur salomat sog', vaqti erur ayni shu chog', ko'chat ekkin, yaratgin bog', tomorqangda ishla inam. O'zi o'zidan bo'lmas paydo, tekin osh non bordir qayda, tomorqa ham koni foyda, tomorqangda ishla inam. Mehnatsevar bo'lar o'zbek, yotmasin yer qaqrab cho'ldek, turli tuman sabzavot ek, tomorqangda ishla inam. Bolalaring yeydi to'yib, tarvuz qovunlarni so'yib, sen ham mundoq mehr qo'yib, tomorqangda ishla inam. Xor qilmaydi hech kim o'zin, topar ishlab rizqu ro'zin, og'ir olmay og'ang so'zin, tomorqangda ishla inam. Borasan sekin asta boyib, gurkiraysan quloch yoyib, dangasalik bo'lar ayib, tomorqangda ishla inim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.